skitte de pizon tormuyorsun. Bana 5000 tarafı koyamızı şu anda 15 kutkandan kirem skitte geçti burada. 5000 kutkandan kirem skitte geçti Barchaga assalomu alaykum. Mazkur video ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgandan keyin ayrim fuqarolar bunga ishonib, qoidabuzarlik yuzasidan jarima bo'yicha 10 ming so'm, 20 ming so'm to'lovni amalga oshirib, chegirma muddati endi 15 kunda yoki 30 kunda tugamaydi ekan deb o'ylashyapti. Bu noto'g'ri. Ma'muriy amaliyot bo'limi xodimlari bilan suhbat vaqtida ham ular ham ta'kidlab o'tishyapti. Videoda aytilgan noto'g'ri xabarga ishongan ayrim fuqarolar 15 ming, 20 ming so'm to'lovni amalga oshirib, chegirma muddatini o'tkazib yuborib, keyin chegirma muddati tugaganligini bilgandan keyin murojaat bilan kelishyapti. Men ma'lum summada to'lab qo'ygandim, nega chegirma saqlanib qolmadi degan savollar berishyapti. Eslatib o'tamiz, belgilangan jarima bo'yicha 10 ming yoki 20 ming so'm to'lab, chegirma muddatini doimiy saqlab qolish yoki uni uzaytirish imkoniyati mavjud emas. Belgilangan jarima bo'yicha chegirmadan foydalangan holda 15 kun ichida 50% yoki 30 kun ichida 70% amalga oshirsangiz, jarima butkul bartaraf bo'ladi. İctimai tarmoqlarda tarqaladigan har qanday xabarlarga ham ishonavermang.